Butun dunyoni o'ziga qaratgan bolakay hozir terma jamoamiz bilan uchrashgani keldi. Ota onasini olib kelishdi va u hozir ozgina bu vaziyatga uncha tayyor emasligini ko'rsatyapti. Biz hazil ma'nosida unaqa bosim qilmaylik, yig'lab olmasin dedik. Ha, dunyoni haqiqatdan ham bir samimiyat bilan zabt etgan bolakay. Kubokni olib keldi, qo'lida kubokni olib yuribdi va qiziq tomoni, o'sha haqiqiy kubokni boshi uzra ko'targan Fabio Kannavaro bilan yonma yon turibdi. Shunaqa mo'jizalar ham bor dunyoda. Futbolning atrofida bo'layotgan mo'jizalardan biri bu haqiqatdan ham. Keyingi o'yinlarda mana shu ukamiz Isfandiyor, xudo xohlasa, o'yinni kulib tomosha qilsin. Endi dunyoga uning yig'isi emas, balki kulgulari taralsin va boshqa yurtlarni O'zbekiston deb hayqirishga majbur qilsin.